Assalomu alaykum, hurmatli Assalomu alaykum. Olta Ariq aholisi. Assalomu alaykum akalarim, opalarim, ukalarim, singillarim. Men o'zim Olta Ariqda Farg'onada 1264 taksisi loyihasini ochdim. Xudo xohlasa, klientlarimizga ham, ishlaydigan shoferlarimizga ham juda ham katta bonuslari bor. İnşallah biz xalq uchun xizmat qilamiz. Xalq uchun ochdik. Bonuslarimizdan taksilarimizga bir yilga normalni ishlagan taksi akalarimizga umra xarj safarlariga bonuslar beramiz. Kondisioner, televizor, shuningdek 15 Pro Max iPhone telefonlari ham bu Olta Ariq gangster taksi bo'ladi. Xudo xohlasa sizlarga juda ham zo'r xizmatlar qiladi. Zo'r bizga postoyanni klient bo'lgan akalarimiz, opalarimizga ularga ham juda katta bonuslarimiz bor. Biz xalqqa xizmat qilish uchun bu narsani, bu loyihani ochdik. Xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda Olta Ariq aholisi bilaman aziz berdi. Qoni qaynoq o'zimdi. Qattiq akalarim, qattiq opalarim xudo xohlasa mana taksi xizmatlaridan bemalol foydalanaverasizlar. Siz qaysi taksidan foydalanasiz? Endi bundan bari qaysi taksidan foydalanasiz? Bizda yana bir marta aytib qo'yaman. Ko'p bu yerda taksilarda foiz bor ekan azizxon. Biz 0% da ishlaymiz. 0% hech qanaqa foiz bo'lmaydi. Uyingizni tagiga kelib yurganingizdan keyin sizga hisob raqamdan hisob yechilib boshlanaveradi. Sizga kelmasdan turib 5000 hisobingizdan pul olmaymiz. Biz 0% da xalq uchun ishlaymiz. Bizni taksidan foydalaning. 1264 300 da emas raqam kiraversin.